Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Turist mototsiklimizni полный akkumulyator montaj ishlab berdik. Zaryad bilan o'tib. Aziz do'stlar, поворот lari hammasini ishlab turibdi. Yana aziz do'stlar. Hamma yeri ishlab turibdi, aziz do'stlar. Свет. Yine свет lar ham yonib turibdi yine. Yine stop. Hamma yeri ishlab turibdi yine, aziz do'stlar. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefonlashaverasizlar. Shunday bo'yab berish xizmatlarimiz ham bor. Shunday bo'yab ham beramiz, aziz do'stlar. Yine signallar ham hamma yeri ishlaydi yine. Дальний ближний, aziz do'stlar, дальний ближний hammasi ishlab turibdi. Stop yine, tormozlarimiz stop, top hammasi yonib turibdi yine, aziz do'stlar. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefonlashaverasizlar, telefon nomer qoldirib qo'yamiz. Kim ishlatib remontla tomonda bo'lgan bo'lsa, bo'ya tomonda bo'lgan bo'lsa, montaj, akkumulyator montaj ishlataman deb bo'lgan bo'lsa, do'stlarimizga tashlab qo'yamiz, aziz yurtdoshlar.